rasulullohi sallallohu <laughs> alayhi <laughs> vasallam janobi payg'ambarimiz bir kishiga va'z qilayotib shunday dedilar deydi ig'tani beshta narsadan 5 avval beshta narsani g'animat bil shababaka qoblaharomi keksaligingdan oldin keksayib qolishingdan avval yoshligingda g'animat bil sababi yoshlikda hamma narsa chiroyli bo'ladi yoshlikda ibodatlar ham mukammal bo'ladi ko'z yaxshi ko'radi bel baquvvat bo'ladi fikr teran bo'ladi aql o'tkir bo'ladi va hokazo hokazo birinchisi shu ikkinchisi sihhataka qobila saqamik bemorlik yetishdan oldin sog'lig'ingni qadriga yet sog'liqdan qadrliroq ne'matni o'zi bormi faqrik kambag'allik yetib qolishdan oldin behojat vaqtingni boy davringni g'animat bil ya'ni o'zim pul topdim o'zim sarflayman deb dunyoni besh kunlik dunyo ekan deb hoy havasga sovurma balkim robbing senga ato etgan dunyo senda vaqtingcha ekanligini his qilda uni munosib joylarga sarfla va shunda uning qadriga yetgan bo'lasan va bir narsaga mashg'ul bo'lib qolishingdan boshingga tashvish kelishdan oldin xotirjam xotir <laughs> bo'lib yurgan davringni qadriga yet insonni boshiga tashvish tushsa bormi qanchalar <laughs> uning yuragi siqiladi alloh saqlasin va qobla qobilati oxirgisi esa o'lim kelishidan oldin hayotingni g'animat bil ushbu hadis sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har bir narsaman har bir narsaning qadriga yetishga chaqirmoqdalar oila qurdingmi senga oila nasib etdimi oilangni ham qadriga yet oilani shunday ulug'la va ki oila faqat dunyoda qolib ketadigan narsa emas ekan oila oxiratda ham davom etadi oila jannatda ham bo'ladi oiladagi mehr muhabbat faqat dunyodagina emas birodarim balkim oiladagi mehr muhabbat oxiratda ham jannatda ham davom etadi bu dunyoda ayolingizga bir og'iz aytgan shirin gapingiz faqat dunyoda qolib ketuvchi emas birodarim balkim oxiratda ham jannatda ham davom etadi rasuli akram sollallohu alayhi vasallam zavjalari zavjay mutoharalari pokiza juft ahallollari haqida juda chiroyli gaplarni gapirardilar nafaqat boshqalarga zavjalarni o'zlariga muhabbatlarini izhor qilishdan payg'ambar alayhissalom uyalmas edilar yoki bu sahobalarni orasida zavjalarga o'tgan zavujalari hadicha onamizga masalan bo'lgan muhabbatlarni eslashlaridan rasululloh sollallohu alayhi vasallam uyalmas edilar fahr bilan buni eslar bizga juda judayam katta o'rnak juda judayam katta bir dars berardilar keling bir hadis sharifda o'qiylik oysha onamizdan rivoyat qilinadi imom muslim bu hadisni o'zlarining sahihlarida keltirganlar qolat oysha onamiz aytyaptilar <mâ> ala nabiy alayhi illa ala inni lam adrikha men rasululloh sollallohu alayhi alayhi vasallamning boshqa zovjalariga rashk qilmasdim illo hadichaga holbuki uni ko'rmagan bo'lsamda rasulullohni rashk qilardim deganlar holbuki uni ko'rmagan bo'lsamda qolat أتدل ين عايش وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ذبح الشاة فيقول أرسلوا بها إلى أصدقاء خديجة أي غمبر على الإسلام أجر برقوي سوي سلر سوي در سلر خديجة لين دجانا لرجع جوش خرد لرينما ديار دير لر. شن ده ديار دلر قالت فأغضبته يوما بنا من, من بركنا غزت لندم aqultu dedimki hadijhada yana hadichami degan ma'noda ayollarga xos bir rashk ma'nosida payg'ambar alayhissalomga aytyaptilar oyisha yana hadicha ekanda de, deydilar shunda janob rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki inniqod ruziqtu hubbaha men uning muhabbati bilan rizqlandim deganlar e'tibor qiling rasululloh sollallohu alayhi vasallam seviklik zavjalariga bo'lgan muhabbatlarni rizq deb atayaptilar men uning muhabbat bilan rizqlandim deganlar holbuki oyisha onamizni o'zlari haqida ham biz bunday deya olamiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam faqat hadicha onamizga emas oysha onamizga ham xuddi shunday iliq juftiga aytiladigan juftning juftiga aytadigan so'zlarni gapirganlar muhabbatlarni izhor qilganlar bu haqda Imom Tirmiziy o'zlarining sunanlarida Imom hakim o'zlarining mustadraklarida amr ibn radhiyallohu anhu dan keltiradilar qoli ya rasululloh man ahabbu an-nas ilayk? Amr ibn os payg'ambarimizdan so'rayaptilar Ya rasululloh odamlar ichida sizga eng seviklisi kim kimni ki eng ko'p yaxshi ko'rasiz desalar qol aisha oyishani yaxshi ko'raman dedilar qoli amr ibn aos ki yana Minar rijal erkaklardan kimni yaxshi ko'rasiz abuha dedilar uning otasini dedilar mana e'tibor qiling rasululloh sollallohu alayhi vasallam zavjalarga qanday chiroyli gaplarni gapirganlar va aytyaptilarki hadichaning muhabbati bilan rizqlanganman deganlar mashaalloh tabarakalloh